Andijon viloyatiga 5 ta naborimiz juda ham chiroyli holatda tayyor bo'ldi. Rossiyadan turib bir akamiz Tadajonisiga shunaqangi Ka'batulloh qutisida ruchkali Qur'oni Karim hamda mana opa-singlisi uchun shunaqa bir xil mana Qur'oni Karimlardan soldik. Shunaqa gold svetda qutilari va mana onajonisi bob Qur'oni Karim, shu tasbih, zamzam suvlar, mushkambalari hammasi originaldan solindi. Agar sizlar chet elda bo'lsangizlar, murojaat qilishingiz mumkin. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Hop, qadirdonlar, bismillah rahmon rahim. Yangisini yangi mashina bilan boshladik. 2019. Buni erkalab necha deysiz? Bu 19. 29 deyman, nima deysiz? Sotilib ketdimi? Mana do'stlar, ko'rasizlar holatini. Qalpoqlari ham bor. Kraska qanaqa? Kraska top bo'lsa emas, top toza. Top toza kerak kraskalari. Qancha bor, temadik. Rex top kingiz beramiz kerak bo'lsa. Bo'ldi, stega degan emas ekan, nima qiladi? Pul sarflab. Mana jigarlar balonlar. Xo'p, yurgani 41 mingmi? 141 ming ekan. Shunday muxlislar mazza qilsin. 141 ming akalar yurgani, shper qilingan, pataliklari, choklari, motor, hadavoy, korobka. Chotki ashinda yurgani. Mostchi aka? Mosti ham o'ta ham olijonob, jim. Moslari ham xudolasa jim, yurish turishda umuman kamchiliklari yo'q. Ham yo'q ukam demoqda, javob demoq. Yaxshi, balonlarimiz jigarlar ana bunaqangi. 13 balon. Metan 13 balon. Holat ko'rinishlar akalar, hamda pollarini deganlarga pol qismlar. Orqa pollari umuman yorug' tushmagan. Choklari, o'ng tomonlari holatlari yaxshi. Bemo, pulini necha pul deyapsiz? Pulini 8.5 deyman, kamini qilib beramiz. Do'stlar, puli 8500, kamini qilib beramiz. Variantga bering. Variantga hozir pulimiz mashq qilib turibdi, sal narxcha hozirmiz. Yangilar mashq qilib turibdi, xudo xolasa keyingilarini beramiz. Bo'ldi, bozor qancha qildi? Bozor 7.5 berishyapti hozir, qiziqqan har dollar. Telefon nomeringiz? 91, oldiga bitta o'ting, oldida ana o'sha bor. Akalar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 91-601-95-02. Bozoringiz bersin. Aytganingiz kelsin, rahmat. Murojaat qilamiz akalar, bemalol telefon qo'yildi. 2011-15% kraska bor akalar. Qaymoq rang bunisi ham. Ko'rayapsizlar, balonlarimiz 12. Qayerdagi mashina aka? Asaka aka. Asaka, asakaning mashinasi do'stlar. Avtomashina sidinglarini ham ko'ringlar, linonimlar qilingan. Chiqib tushish joylari, barlarimiz koja, torpeda, ichki holat, stoyka, shipka, patolog tizimlari do'stlar, bemalol murojaat qilsangiz, stoykalarni ana sizlarga holatlari. Xo'p, yurgani akalar 500 emas, 316 ming ekan. Motorlar joy-joydan. Hadavoy korobkalarchi. Motor zo'r, hadavoy korobka zo'r do'stlar. Mana ko'ringlar holatlarini, bemalol murojaat qilasizlar. Ichlarini ham ko'rinishi, shipka, patolog holatlari. Balonlarimiz do'stlar ko'rdingiz. 13 razmerli balon, temir metan, orqa tomonlarini ham mana ko'rishlar mumkin. Holatlari. Murojaat qilasizlar bemalol. Xo'p, ukam deganlarga mana sizlarga ko'rinishi. Stoyka, afshivka, patolog, choklari do'stlar. Chap tomondan mana sizlarga ko'rinishlari holatlari. Mana xona bemalol murojaat qilasizlar. Mustchi must. Mosta 70 dan o'tganda bilinar bilinmas bor. Mosta 70 dan kelgan bilinar bilinmas bor. O'zingizki maka bu? O'zimizniki. Puli qancha buni? 1053 deyapsiz. O'zining egalarida 5300 akalar kami bor. Variantga berasizmi? Variant yo'q. Bankga beramiz. Bank. Barterich aka. Barter ham olamiz. Do'stlar, bankga gaplashamiz, barter ham qilaveramiz. Bozor qildim, bozor. Bozor 49 qildi. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi, do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz, do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like deb bosinglar. 4900 ga bermaymiz. Nomeringiz 94li. 832. 832. 61. Aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 2012-si bor ekanmi bozor dukam deganlarga mana bor ekan, 296 ming yurgan. U yerda bu yerda kraskalari bor, tonirovkalar qilib qo'ygan.
296,000 yurgan dostlar maşine. Ana yon boshlarini ham ko'rinishi. Mos karobkalari xudo xolasi texnik holati bundan kamchilik yo'q ukam demoqda. O'zini gap shuna deyapti. Yana ham bir ko'rasizlar, kelib ko'rib olib ketaverasiz. Balonlarimiz 13 do'stlar. Xo'p, sidinya chexol, linonim polik, hafshipkalarimiz mana bunaqa kojinli do'stlar, choklari, tarpedalar, bar. Ana. Rasvot yo'q motorda aka? Qayerdiki mashina? Gulshandik. Gulshan do'stlar. Bu mu aka? Kech payt chiqadi xudo xolasi. Mana do'stlar. Ko'ringlar holatlarini. Olasizlar bemalol. Variantga berasizmi boy aka? Faqat naqdga variantga berilmaydi. Temir metallarini ko'rdinglar. Orqani ukam deganlarga. Mana ko'rinishlari. Stoyka afshipka. Aha. Tepa tomon choklari. Chap tomondan mana holatlarini ham ko'rinishlari do'stlar. Choklari murojaat qilamiz. Pollarini deganlarga pollari hamda avtomashina sizlarga o'ng tomondan stokar. Nechta pul bu? 6200 akalar kami bor. Faqat naqdga deyapsiz? Bozor qildim aka? Ha, qilyapti. Qancha qildi? Hamma har xil beryapti. Nomeringiz? 93-lik. 93-lik. 413-25-10. 413-25-11. Hurmatli akalar, bemalol telefon qilasizlar. O'zlarining egalaridan 2012-yil ishlab chiqarilgan kraskasi bor. Tekshirtirib olishga gaplashib olasizlar. Egalaridan mana akalar. 15% kraskasi bor. Yil 2017-yil ishlab chiqarilgan. Ha, do'stlar, 256,000. Yurgani qancha dedingiz? 206,000 yurgan ekan. Balonlarimiz 12 razmerda. Qaymoq rang ko'rib turgan bo'lsangiz, mashina. Holati xudo xolasi ham yo'q ekan, chotki deyapti. Mana sizlarga ko'rinishlari. Sidinya, chexol, patalok, stoyka, choklari do'stlar ko'ringlar hamda o'ng tomondan mana sizlarga ko'rinishlari. Ukam deganlarga poli, pollari, choklarining ham holatlari va bu tomondan ko'rinishi chok qismlari. Aha. Chap tomondan stoykalarining ham holatlari, ko'rinishlari. Tepa tomonidan ham ko'rinishlari. Yaxshi. Dola sukam geldi, pulini keliştirip çırayla kalıp biremiz diye mahta. Yakşı yakşı cigalla. Aç koyun çökem. Ha dostlar, torular. Halatları, çıkıp şu cavları. Stoykalar neyim görünüşü. Ake, dakimin cavı cavıydı. Motor, kadavoy. Mostuğun bana vazı yok. Kayırdı ki maşını? Pulunu kança da yapsa ki? 6800 kami bor. Oltin atrofiga bitadigan-da? Variant nima deymiz? Yo'q. Bank? Yo'q. Faqat naqdga. Nomeringiz aka? 93-lik. 441. 5770. Sog' bo'ling. Eshitdinglar do'stlar, 6800 oltin ustu ekan bitadi deyapti. Murojaat qilib olib ketamiz. 2011 oqidan. Kraskasi krila kapotda bormi? 11 dedingiz-a buni? 11. 11-yil ishlab chiqarilgan. Charm bu balon do'stlar, 13 motorlarini yangi qilib qo'yganman deb. Mosuda ovozi-chi? Mosuda ovozi yo'q. Mosuda Polshaga bormoqchi bo'lgan akalar, ukalar, prilashinalar kelyapti. Xudo xolasa mana prilashinal keldi, mana shu Polshaga borib ishlayman, yaxshi oylik topaman degan akalar, shu nomerlarga murojaat qilinglar, yana batafsil gaplashamiz, xudo xolasa oylar bo'yicha, ish qanaqa, nima ish bo'yicha yana gaplashamiz telefon qilsanglar. O'zbekiston, Qozog'iston, Rossiya, Tojikiston degan akalar telefon qilinglar, yetkazib beramiz prilashinaga chiqsam. Tojikistondan akalar telefon qilyapti, xudo xolasa mana shu nomerlarga telefon qilinglar, yetkazib beramiz. Bemalol xijolat olmanglar, mana prilashina 3 yilga amal qiladi. Telefon qilinglar, yana batafsil gaplashamiz akalar. Da ovozi yo'q. Qadavoy, karobka. Uyoqlari zo'r do'stlar, kamchiligi yo'q. Mana chiqib tushish joylarini ham ko'rinishi holatlari. Bu tomondan ham linonimlar qilingan, stoyka afshipkalari, sidinya chexol. Hamma yo'q ham yaxshi demoqda. Mostchi mos bo'y aka? Yaxshi. Mostlari ham yaxshi. Dokumentlari endi joy-joydadir. Dokumentlar xudo xolasi zo'r akalar. Pollari ukam deganlarga mana orqa tomonlarining ko'rinishi afshipkalar qilingan, tepa tomon, chap tomon choklari akalar. Yaxshi-yaxshi pollari deganlarga
Endi pollarda ancha muncha zanglagan joylari bor ekan do'stlar. Mo'kaga muhtoj ekan mashina. Chang qilib ketdi, sog'arilar chang. Puli qancha bu? 5.5 ming kami bor. Variant chaki? Nechta puli borga? 3.000 puli borga. 3.000 puli borga, 6 oy 1 yil. 6 oy. 6 oy akalar varianti bor, murojaat qilinglar. Yangiroq ukam kelyadiganlarga bu do'stlar 15 ekan, qaymoq rang. Kraska qanaqa aka bunda? Mashkirlarda kraska bor. Balonlar 12 akalar. Avtomashina, xudo xolasa yurish turishda kamchiligi yo'q ekan deyapti. Ochib beramiz, ana yon boshlarini ham ko'ringlar. Balonlarimiz, ko'rinish holatlari yaxshi. Murojaat qilasizlar do'stlar. Qani akam. Bitta ukam ko'raylik deganlarga ko'rinishlari o'ng tomondan do'stlar, stoykalarning holati, tepa tomondan ham ko'rinishlari, chap tomondan ukam deganlarga ko'rasizlar. Pollari qanaqa deganlarga anaqari pollar. Yaxshi. Xo'p, pavshiklar qilingan. Aka, buniki qanaqa? Dokumentlari, yurish turishi. Yurish turishi mos korobka motorlari zo'r. Mos korobka motorlari zo'r. Moslarida ovoz yo'q-a? Yo'q, umuman. Moslarida ovozlari yo'q, umuman do'stlar. Avtomashina mana ko'ringlar holatlarini. Linonim, Polik, Torpeda 157 ming yurgan, pavshiklar qilingan. Choklar yaxshi. Puli qancha aka buni? 6800 ming. Buni ham variantga berasiz. Beraman. Nech pulga? 3000 ga? Yo, 3000. 4 gami? 4500 bo'lsin. Do'stlar, 4000 ga, mayli 5000 ga beramiz, 6 oygacha. Bunisini 3000 ga chiqaveradi, bu ham 6 oygacha. Naqd olaman deganlarga arzonroq qilib beramiz. Telefon nomeringiz? 90li. 572 29.09. Sağ bo'ling. Nazoringiz bersin. Akalar, 2006 bunisi, 20% kraskasi bor, balon yangi ekan, lekin balonlari yangi, avtomashina, ana sizlarga ichlarini ham ko'rinishlari. Aka, qayerdagi mashina? Shahrixonniki. Shahrixon. Motorlari yaxshimi? Xadavoy korobka, musta ozmoz dovushi bor. Motor yaxshi do'stlar. Benzingacha haydadinglar? Do'stlar, benzinga yurmaydi, to'lka gazga. O'zini mana egalaridan ko'ryapti turgan bo'lsanglar do'stlar. Avtomashina orqalarini ham bitta ko'rsatib qo'yay sizlarga ana. Orqalarini ham ko'rinishlari, endi yiliga yarasha mashina. Xudo xolasa telefon qilaverasizlar. Xo'p, jigarlar, sideniya chexol, stoyka, afshipka, patolov qismlari, o'tomondan ham mana sizlarga ko'rinishi, chap tomondan holatlari. Chok qismlarini ko'ringlar, pollarini ukam deganlarga. Pol qismlari yaxshi. Endi bu tomondan ham ko'rinishi holatlari. O'ng tomondan ukam deganlarga stokalarni ham ko'ryapsizlar. Bemalol murojaat qilib olib ketamiz akalar. Xo'p, puli qancha buni aka? 4700 tushib beramiz. 4700 akalar tushib beramiz. Varianti nima deb qo'yamiz? Bank. Bank. Bozor qildimi buni aka? Yo'q, qilmadim. 4 pasta berasizlar? Tepiroqda. Nomeringiz? 94 567 94 92. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Bunichi, charchamayapsizlarmi? Sizdanmi aka bu? Qo'shbek. Reklama qilib qo'yaymi? Ach, sholor, yili nechchi? 97 polni kraska shpaklovkalari bor do'stlar, polibomu. Balonlarimiz sana 12. Hop, akalar, ana orqa tomonlarni. Qayerdagi mashina aka? Ashatdikimi? Bo'javatdikimi? Bo'shtepa. Bo'shtepa. Kaltaga qanaqa buni? Oldi, orqa. Butmi? Mana bo'lsa. O'zlarining mashinalar. O'zlarining nomida, o'zlari haydab yurgan mashina. Patologlarini ko'ringlar do'stlar. Rasxodchi aka motorda. Mosti bormi, mosti? Mosta ham ovozi yo'q do'stlar. Nari tomon bo'lsaman aka. Sizlarga ovoz qo'yaman. Holatlari ukam deganlarga, ko'rinishlari, choklari linonim qilingan, poliklari bor, stoykalari, chipol, patolog qismlari. Xudo xolasa behijolat do'stlar kelaverasizlar. Endi hozir hamma ko'rsatib, ustasiga ko'rsatib, natarsa pul sanashga gaplar. Orqa ochilan bo'y aka. O'rgangan do'stlar, demoqchi bo'lganim sizlar ham palibomni tekshirtirib olasizlar.
Değil mi o müracaat sizler alalım. Dokumentları kılıngan. Aha çötki. Vay sakin. Çoklarını yem bana sizlerge görünüşleri, halatları. Tepe tamamen dostlar görünüşü. Çak tamamen halatları. Aha bu tamamen. Memur. Görüş şeyleri mümkün. Stoike, patalok, pol. Pulu kança? 3700 az yine kâmi bo. Variant ki bir astım aki? Ne şu pulu bor ki? Nolden beri mi nolden? Özüzge, Hocavat'tan hem sorganlar var. Hocavat, Buluvaşı, Raiş var mı Raiş? Raiş'tan hem iki adam nolden sorar. Bana otomandı, külle otomandı. 400 dolar eken de he? Ne çoğa bir astım da ya yılgem? 3 yılge bir astım mı? 2 yılgem. Yani sizge arzıma geldi mi? Pulu yolları gibi bir puldan. Dostlar 400 dolar, 400 dolar. Vay ballar, vay vay. Özler basılar, 400 dolar gibi. Damas minikli taslar cigarlarım. Bir yıl dükkan diye yaptı, zor aman size bir yılda. Bu mesela diye yaptı, lazı hal olmasa 2 yılge pulunu kaplaşalımız diye. Buna kası fakat Mahmud Can kanalda buladı, başka bloggerlerde bulmayan. Çünkü klasda basılar cigarlar, kanalga abone buyurlar. 400 dolar gibi damas iki taf koydum. Doğru bir dik kılın yani müracaat klasa. Telefon numarınız ne? 97 lik. 832. 70-77. Bazar kıldım hakim. 3340'da verilme yaptı. Numarına müracaat kılıylar. Nasıl yalıminim getirdiler? Hala sizler naht ya. Sağ olayım bu hakim. Telefon kulağımız hakiler. Klas kaçın? Taze. Taş, tel, rihtopke, hiç neresi yok. Özümüzü abone aşardınız sizler. Yeli yenge, 2020, lihtofka, pihtofka, pitno, mitno, hiç nesim? Yürgen'e kaç çeke bunu? 55 bin halal. 55 bin uzlar halalı dostlar. Balonlarımız 12. Hayırdaki maşine? Çınabat. Çınabat. Çınabat'tan geldi ile mi? Ben aşı ortada, zontiden, ork 55 bin yürgen. Narın kapı çıktınız maşine? Yok. Narın kapı çıkmadık dostlar. Yakın asılar gen narını? Yakın. Ana orkalar ne yapıyor korunuşları, halatları. Ne çıkıldı yapsa ki bunu? 8700 kâmi bor. 8700 kâmi bor. Bir kol özüm dehqonchilik. Bir kol maşına dehqonchilik zapaskaları bor. Çoklarını ne koyuyorlar. Xullas maşına çiste. Yürüş turuşta kâmçılık yok. Çigolları bor uydu. Aka ehtiyot bo'lib turing. Variant ki bir astı mı? Yok, fakat naqd ke. Dostlar, fakat naqd ke. Pul zaril demoqda, murojaat qilib. Hop ketaverasizlar. Aka. Bozor qildimi? Qildi. Qancha? 81. Bermadinglar. Yo'q. O'tirib kutdim mashinani. Qanchaga berasiz? Ticha-picha ustiga yursa beriladi. 50 dollar. 50 100 dam deng. 100 deng. Bo'ldi. Mo'rzalar 82. Telefon nomeringiz. 93lik 753 2773. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Kanaga salom aytib qo'yasizmi? Obunachilarga. Hamma obunachilarga salom aytamiz. Ishlariga omad. Rossiyadagilar. Hamalar tan jonlarini sog' bo'lsin. Qachon ketasiz Rossiyaga? Xudo xolasi oz qoldi. Qachon sotib olyapsizmi? Ay yashang, brat. Bo'laveradi. Qatnoylar, qisqasi minishga tayyor mashina. 2023 yil yangi. Volkswagen Sakadiska, o'zingizlar bilasiz, narxini juda yaxshi. Gazi bor, tonirovka qilingan, chexol kedirilgan, poliga bor, linonim qilingan, poliga ham do'stlar YTDsini qo'ygan. Xullas, sizlarga konkret ideal holatdagi mashinani ko'rsataman. 2023 mana. Birinchi o'rin, aka dokumentlari javobi? Javob. Bor yo'g'i 68 km yurgan do'stlar. Qayerdagi mashina bu? Chemni mashinasi. Ana do'stlar, Chemni mashinasi. Salondan to'g'ri o'zi ham chexol qildirgani, balon taqqani do'stlar, tonirovka qilingan oborgan, siraz uyga qaytgan shakli. Nima deysiz? Harakat. Ko'ringlar holatlarini, ko'rinishlari. Yetida poliklinonim qilingan, chexollar ham yo'g'i chotki. Moshina yap-yangi 2023 68 km yurgan bor yo'g'i. Hamda mana bu tomonlardan ham ko'rinishi tonirovka qilingan chotki qilib do'stlar. Yonboshdan ham ukam deganlarga mana yonboshini ham bitta ko'ringlar akalar. Yonboshidan. Polini endi ochmay qo'raman. Yili yangi mashina, foydasi yo'q, vaqtingizlar doganim qoladi. Puli qancha aka? 11500 kami bor. Variant qachi? Variantga beramiz. Nechta puli borga? 6-7000 puli borga beramiz. 6000 puli borga necha oyga berasiz? 8 oygacha. 8 oyga. Oyma-oy necha bilan tushar primerni? Berishiga qarab, bu yoqqa kelishimiz. Nomeringiz? 99lik. 99lik. 003. 60? 52.
53 birodarlar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Sog' bo'ling aka. Akalar 2010-yil ishlab chiqarilgan sizlarga ishonchli mashina oppoqdan mana sizlarga ko'raverasizlar Nexia 2. Kraska qanaqa aka? 30% bor atrofida. Yurgani qancha edi? 570 000 yurgan. Motorlarimiz 1.6, gazlari bor. Salon luks, bez konditsioner, ana ko'ryapsizlar holatini. Aka, motor, hadavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r, xudo xolasa. Balonlarimiz do'stlar ko'rishlari mumkin holatlarini. Bemalol. Ichlarini ham ukam deganlarga linonim, polik, chixol, barlari va orqa tomonidan ham ko'rinishlari holatlari. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Yurish turishda kamchilik yo'q aka. Yurganini qancha dedingiz? 570 000 yurgan do'stlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Eshiklarimiz ham ko'rinishi, chiqib tushish joylari, choklarning holatlari, temir metan, zapas balon hamda bu tomondan ham sizlarga holatlari. Bemalol murojaat qilaverasizlar akajonlarim. Yaxshi, temir metallari hamyon jon joyda. Pulini necha pul deyapsiz aka? 5000 chekamiz. 5000 akalar jindek kami bor. Mana. Variantga bank. Bankning necha puli bo'lishi kerak? 2000 bo'lsa, do'stlar, 2000 puli borga mana sizlarga Nexia 2 jiganlar. Bemalol murojaat qilib olib ketaveramiz akalar. 2000 puli borga bank beradi. 13 ta viloyat, Qoraqalpog'iston Respublikasi hammasi kelaverasizlar do'stlar, bankini chiroyli qilib olib ketaverasiz. Narxiga ham arzonroq qilib beramiz. Bemalol murojaat qilinglar. Telefon nomeringiz necha? 99-521-5259 bemalol akalar murojaat qilinglar. Akam bozoringiz bersin. Aka yili necha buni? 2015. Kobalt, Kobaltdan boshladim do'stlar. Obligatoriy klasslar bosib qo'yinglar, hamma mashinadan chiqadi. Yili 2015 ekan. Kraskasi qanaqa? Oldi orqa yaxshimi aka? 30% kraskasi bor, oldi orqalari yaxshi. Yurgani qancha? 273 000 yurgan do'stlar. Motor, hadavoy, korobka. Hammasi yaxshi. Qayerdagi mashina? Eski shahar? Yangi shahar. Yangi shahar? Bo'ston deb ham aytdilar. Champero balon zavodskoy o'zini do'stlar, 14 razmer. Mich karpetkalari bor. Pozitsiyasi 2 yami? 1 yevro. 1 yevrami? Sumkalar qilingan. Hani 272 000 yurgan pul nagar medikar pechkar hamma yo'g'i bor ekan degan nuqta. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Akam 30% kraska deyapsi, qayerda bor? Kirilar bor, kapotda. Kirilarda, kapotda, eshikda bir uchta joyda akalar kraskasi bor. Mana sizlarga holatlari, ko'rinishlari, atrof qismlari, sizning chiqol balonlaringizni ko'ringlar do'stlar, choklari, ko'rinishlari. Ana bunaqangi temir gazlari bor deganlarga mana temir gazlari bor. Puli 9200 akalar kami bor. Variant qachi? Bu variant bank bo'ladi. Bankga gaplashamiz. Bozor qildimi buni? Hozir 86 qilishyapti. 8600 ga bermaysiz. Nomeringiz? 33lik. 39 5290 5290 do'stlar, aloqaga chiqib olib ketamiz. Aka bozoringiz bersin. Petnoy ham yo'qmi? Petnoy ham yo'q. 2008 do'stlar, eng birinchi pakalik, ushlab turing aka. Birinchi pakaliklardan do'stlar. Kraskasi top toza ukam deyapti. Mana sizlarga poli. Qayerdiki aka bu? Izboskan. Akalar choklari ana. Bu motor 1.6 mi yoki gibrid mi? Gibrid akana? 1.5 mi? Hop, jigarlar mana sizlarga, tozasidan deganlarga, tozasidan akalar, holati, patologlarini ko'rish. Yurgani qancha? 220 000 yurgan akalar. Chiqib tushish joylari, holati, torpeda, patolog, aha, hamda avtomashina. Mana sizlarga ko'rinishlari, holati. Bemalol 1.5. Konditsionerlar ishlaydi, oldi orqa pechat o'ziniki. Pulu ne pul dediniz? 6000 götü veriyorum. 6000 akar kamı bor. Variant ke berasiz mi? Barter içi. Barter hem yok dostlar. Variant ke hem keliş olmayımız. Bozor kan çakıldı? Ne yaptı? Nomeriz ake? 99'li. 921.
92 71. Sağ bo'ling.